Assalomu alaykum, azizlar. Sizlar uchun ko'ryapsizlar, травка li ko'rpalarimizdan aksiya qo'yib. Narxlari atiga 185 ming so'mdan xarid qilib qolsanglar bo'ladi. 2 kishilik bemalol kir mashinaga solib yuvib ishlab turasizlar. Razmerlarini qaranglar. Razmerlari katta, 2 2 30 bo'ladi. Bemalol kir mashinaga solsanglar bo'ladi. Orqa taraflari велюровый bo'ladi. Bunimizdan shunaqa коричневый va серый rangidan sotuvda bor. Va bundan tashqari tuya ko'rpalarimiz ham kelgan. Narxlari atiga 175 ming so'mdan xarid qilib qolsanglar bo'ladi. Hozir sizlar bilan bittasini ochib ko'rsataman, azizlar. Bularimizni qizil, бежевый, коричневый ranglaridan sotuvda bor. Narxlari atiga 175 ming so'mdan, og'irligi 3 kilodan oshiqroq bo'ladi. Ichki qismlari sintefon, bemalol kir mashinaga solib yuvsanglar bo'ladi. Xo'p, qaranglar, azizlar, mana buni. Razmerlari 2 ga 230 bo'ladi. Sifatlari juda ham zo'r. Kimga qanaqa ranglari kerak bo'lsa, magazinimizga kelib xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Hammanglarni kutib qolamiz.